Xo'p, 8-variantga oid test savollarini tahlilini boshladik. Unga ko'ra, birinchi savol: oksidlovchi sifatida gugurt ishlab chiqarishda ishlatiladigan tuz. Bu Bertolli tuzi hisoblanadi. Uning kimyoviy formulasi kali xlor O3. Shu tuzning malyar massasini topishlik kerak. Bu tuzning malyar massasi 122,5 gramni tashkil qiladi. Demak, bu yerda javob B javobga mos keladi. Javob B. 2-chi test savolimiz: kali gidroksid ko'paytirilgan 2 molekula suvning ekvivalent malyar massasini aniqlang. Malyar massasini aniqlaydigan bo'lsak, kali gidroksid uchun 56 va qo'shilgan 2 mol suvimiz 36 gramni tashkil qiladi. Bu yerda jami malyar massa 92 gram mol. Kali gidroksid bir negizli bo'lganligi uchun buni 92 ni birga bo'lsak, yana baribir 92 degan natija kelib chiqadi. Shuning uchun to'g'ri javob 92, ya'ni C javob to'g'ri bo'ladi. Keyingi test savolimiz: natriy xromid, natriy gidroksid va brom deyapti. O'zaro reaksiyasidan natriy xromat, natriy bromid va suv hosil bo'ladi. Bu yerda reaksiya tenglamasi tayyor yozilgan va tenglangan holatda. Endi masala shartiga ko'ra x gram natriy xromid qatnashgan. Demak, buni x gram bilan belgilaymiz. Va hosil bo'lgan tuzlarning miqdor farqi 0,2 mol. Bu yerda hosil bo'lgan tuzlar bu natriy xromat bilan natriy bromid 2 molga 6 mol. Va bu yerda ularning mol miqdorlar farqi 4 molga teng bo'lyapti. Demak, bular 4 molga farq qilyapti bir-biridan. Va xuddi shu jarayon uchun 4 molga farq qilishlik uchun bundan 2 mol natriy xromid. Ya'ni buning massasi 214 gramni tashkil qilyapti 2 mol natriy xromid uchun. Demak, 214 gram natriy xromid qatnashganda 4 molga farq kelib chiqadi. Masala shartiga ko'ra esa 0,2 molga farq qilishligi kerak. Uning uchun qancha natriy xromid reaksiyada qatnashgan degan proporsiyani amalga oshirsak, 10,7 degan natijani olamiz. Demak, to'g'ri javob 10,7. Ya'ni bu yerda B javobga mos kelyapti. To'g'ri javob B. Keyingi test savolimiz: etanning yonish reaksiyasida bosimning ortishi muvozanatni qaysi tomonga siljitadi? Suv bug'lari kondensatlanmagan. Xo'p, bosimning ortishi. Bu yerda chap tomondagi gaz moddalarining umumiy miqdori 9 molni tashkil qiladi. O'ng tomondagi gaz moddalarining umumiy miqdori esa 10 molni tashkil qiladi. 10 mol. Bosim ortganda muvozanat gazlar miqdori kam tomonga siljiydi va bu yerda gazlar miqdori kam tomon chap tomon bo'lganligi uchun, demak, muvozanat chap tomonga siljiydi. Demak, to'g'ri javob A bo'ladi. Keyingi test savolimiz: ushbu sxema asosida reaksiyalar kerakli sharoitda 100% unum bilan borgan. Demak, bu yerda magniy metali 4 xil qismga ajratilib, 4 xil reaksiyaga ishtirok ettirilyapti va har bir reaksiya uchun qanchadan magniy miqdori ketganligini aniqlab, biz ularni jami holatga keltirishimiz kerak. Chunki shartda reaksiyalarda qatnashgan magniyning massasini aniqlang deb shart qo'yiladi. Demak, bu yerda yuqoridan boshlaydigan bo'lsak, bu birinchi reaksiya, ya'ni magniy azot bilan reaksiyaga kirishganda reaksiya qizdirish orqali olib boriladi. Magniy nitrid tuzini hosil qiladi. Magniy nitrid. Buning uchun 72 gram natriy 28 gram azot bilan o'zaro birikib 100 gram tuz hosil qiladi. Masala shartiga ko'ra 150 gram tuz hosil bo'lishligi kerak. Uning uchun magniydan qancha sarflangan deb proporsiyani amalga oshiradigan bo'lsak, biz 108 gram degan natijani olamiz. Demak, birinchi qism uchun 108 gram magniy sarflangan. Ikkinchi reaksiya: soat strelkasi bo'ylab boradigan bo'lsak, o'ng tomonga tushamiz. Ikkinchi reaksiya magniyning suv bug'lari bilan reaksiyasi. Magniy suv bug'lari bilan o'zaro ta'sirlashib
magniy oksidi hamda vodorod gazini hosil qiladi. 8.96 litr gaz bizda 0.4 molga mos keladi. 0.4 molga, ya'ni 8.96 litrimiz 0.4 molga mos keladi. 1 mol gaz ajralishligi uchun 24 gram magniy metalli sarflanayotgan bo'lsa, 0.4 mol uchun esa 9.6 gram magniy metalli sarflanadi. Demak, bu ikkinchi qism magniy, ya'ni suv bug'i uchun sarflangan magniyning massasi. Uchinchi reaksiya bu brom bilan ta'sirlashuv reaksiyasi. Magniy brom bilan ta'sirlashib magniy bromid tuzini hosil qiladi. 1 mol tuz hosil bo'lishligi uchun 24 gram magniy metal sarflanadi. Bizda yarim mol tuz hosil bo'lishligi kerak. Demak, yarim mol tuz hosil bo'lishligi uchun esa magniy metalidan 12 gram sarflanadi. Bu uchinchi qism magniy. Va oxirgi 4-chi reaksiya, ya'ni karbonat angidrid bilan boradigan reaksiya, bu yerda magniy karbonat angidridda ham yona oladigan yagona metal hisoblanadi va bu yerda magniy oksidi hamda oddiy modda deyilyapti. Demak, uglerod hosil bo'ladi. Reaksiyani tinglab olamiz. 12 gram oddiy modda, ya'ni uglerod hosil bo'lishligi uchun bizda 48 gram magniy metali sarflanyapti. 7.2 gram oddiy modda hosil bo'lishligi uchun magniy metalidan qancha sarflanadi? Bu proporsiyani amalga oshirsak, biz 28.8 gram degan natijani olamiz. Demak, mana biz 4 ta reaksiya uchun sarflangan magniylarning massalarini topib oldik alohida. Endi bu 4-talasini birgalikda hisoblaymiz. Demak, 108, 9.6, 12 hamda 28.8 gramlarni hammasini bir-biriga qo'shib chiqadigan bo'lsak, biz bu yerda 158.4 degan natijani olamiz. 8.4. Demak, to'g'ri javob bu yerda 158.4. Test variantlaridan B javobga mos kelyapti. Demak, to'g'ri javob B hisoblanadi. 6-chi test savoli. 1:2 mol nisbatda olingan A va B moddalarining ta'sirlashuvidan A2 hamda B2 moddalarining ta'sirlashuvidan AB birikma hosil bo'ladi. Demak, 1 mol A va 1 mol B ikkilar o'zaro ta'sirlashib 2 mol AB'ni ta'sir qiladi, hosil qiladi. Dastlabki holatda ularning mol nisbatlari 1:2, ya'ni agar bunikini X oladigan bo'lsak, bu 2X, bu hali yo'q. Jarayon natijasida A2 va B2 molekulalar yig'indisi AB molekulalar yig'indisiga teng bo'lgan bo'lsa, muvozanat konstantasini toping deyapti. Endi bu yerda biz 1:2 nisbatda bo'lgan biror raqam qabul qilib oladigan bo'lsak, ya'ni buni 1 mol, buni 2 mol deb qabul qiladigan bo'lsak va reaksiya uchun bundan X va bundan 2X hosil bo'ladi. 2 barobar ko'p. Va muvozanat holatida u 1-X, 2-X va 2X ga mos keladi. Masala shartiga ko'ra A va B molekulalar yig'indisi AB molekulalar yig'indisiga teng bo'lishligi kerak. Ya'ni mana shu ikkala sonning yig'indisi teng bo'lishi kerak 2X ga. Biz bu tenglamani ishlaydigan bo'lsak, tenglamani ishlaydigan bo'lsak 3-2x teng 2x ga degan natijani olamiz. 2x bu tomonga plus bo'lib o'tsa 3+4x. Demak, x ni topish uchun 3 ni 4 ga bo'lish kerak. Demak, x teng 0.75. Agar biz mana bu miqdorlari uchun 0.75 ni qo'llaydigan bo'lsak, unda A modda uchun birdan 0.75 ni ayirsa 0.25 degan natija kelib chiqadi.
ko'paytirilgan. 2 minus x uchun esa 1.25 degan natija kelib chiqadi. Va 2x uchun 1.5 degan natija kelib chiqadi. Va bu 1.5 ning kvadrati bo'ladi. Chunki muvozanat konstantasini topish uchun bu yerda AB ning kvadrati taqsim A2 ko'paytirilgan B2 bo'ladi muvozanat holatda. Shunga mos ravishda AB2 ning kvadratini A2 va B2 larga bo'lishimiz kerak. Va bu yerda bu hisob-kitobni amalga oshiradigan bo'lsak, 1.5 ning kvadratini bo'lamiz 0.25 hamda 1.25 ga. 7.2 degan natijani olishimiz mumkin. Demak, javob bu yerda 7.2. Bu test variantlardan C ga to'g'ri kelyapti, demak to'g'ri javob C deb qabul qilamiz. Keyingi test savolimiz 200 gram mislik sulfat eritmasiga temir plastinka tushirildi. Ma'lum vaqtdan keyin plastinka massasi 3 gramga o'zgardi. Dastlabki tuz konsentratsiyasini aniqlang. Eritmadan mis batamol siqib chiqarilgan. Xo'p, mis sulfat eritmasiga temir plastinka tushirilsa temir sulfat hamda mis metali ajralib chiqadi. Bu jarayonda 56 gram temir sarflanganda 64 gram mis metali ajralib chiqib, plastinkada 8 gramga miqdor ortish kuzatiladi. Bizda esa 3 gramga o'zgardi deyiladi. 3 gramga va shu jarayonda mis batamol chiqib chiqarilgan. 160 gram mis sulfat reaksiyaga kirishganda 8 gramga farq qiladigan bo'lsa, 3 gramga farq qilishligi uchun bundan necha gram qatnashgan bo'lishligi mumkin. Uning uchun 160 ni ko'paytirib 3 ga bo'lishimiz kerak 8 ga. 60 gram degan natijani olamiz. Demak, reaksiyada 60 gram mis sulfat qatnashgan yoki dastlabki eritma tarkibida 60 gram mis sulfat bo'lgan. Bizdan dastlabki tuz konsentratsiyasini aniqlashlik so'ralyapti. Menimcha bu yerda katta ehtimol bilan foiz konsentratsiyasi so'ralgan. Foiz konsentratsiyasini topish uchun modda massasini eritma massasiga bo'lish kerak. Bizda aniqlangan modda massasi 60 gram, berilgan eritma massasi esa 200 gramni tashkil qilyapti. 60 ni 200 ga bo'lsak 0.3 ulushga mos keladi va bu 30% ga to'g'ri keladi. Demak, bu yerda to'g'ri javob 30% bo'ladi. D javob. Keyingi masalamiz. 240 gram mis sulfat tuzi deyapti. Demak, mis sulfatni molekulyar massasi 160 bo'lganligi uchun 240 ni 160 ga bo'lsak, undagi tuz miqdori 1.5 mol kelib chiqadi. Alfa 80%, demak buning 80% dissotsiyalangan. 1.5 molning 80% 1.2 molga mos keladi. Dissotsiyalanmagan qism esa 0.3 molga mos keladi. 0.3 mol dissotsiyalanmagan. Mis sulfat dissotsiyalansa mis kationi va sulfat anionlari hosil bo'ladi. 1 molidan jami 2 mol ion hosil bo'ladi. Bizda 1.2 mol dissotsiyalangan bo'lsa, demak bu yerda 2.4 mol ionlar hosil bo'lishligi kerak. Va eritmada dissotsiyalanmasdan ortib qolgan 0.3 mol mis sulfat molekulalari ham bor. Bu yerda demak jami sarrachalar soni 2.7 molni tashkil qilyapti. 2.7 mol tashkil qilyapti. Demak javob 2.7. Bu yerda u C javobga mos kelyapti. Demak to'g'ri javob C. Keyingi test savolimiz tuzning 30 gradus va 45 gradusdagi eruvchanlik koeffitsentlari 15 va 40 ga teng. Demak 30 gradusdagi eruvchanligi 15 va 45 gradusdagi eruvchanligi
40 ga teng deb aytilyapti. 30 gradusli suvga 30 gradusdagi eruvchanligi 15 degani bizga nimani anglatadi? Eruvchanlik o'zi 100 gram erituvchida eriy oladigan tuzning massasi hisoblanadi. Demak, 30 gradusdagi eruvchanlik 15 degani bu suvning 100 gram miqdorida tuzdan 15 gram erib 115 gram to'yingan eritma hosil qiladi degan ma'noni anglatadi. Va shu jarayon uchun 13,5 gram tuz eritildi deyapti. Demak, 13,5 gram tuz sarflangan bo'lsa, 13,5 gram tuz sarflangan bo'lsa, idishdagi suv necha gram bo'lgan? Suvni topaylik avval. Buning uchun 100 ni 13,5 ga ko'paytirib bo'lishimiz kerak 15 ga. 90 gram suv idishda borligini biz bilishimiz mumkin. Va keyinchalik eritmaning temperaturasi 45 gradusgacha oshirildi deyapti. Va eritmada tuz eritilib to'yintirildi yana. Nimaga deydigan bo'lsa, chunki 30 gradusdagi eruvchanlik 15, 45 gradusdagisi esa 40. Ya'ni 45 gradusda 30 gradusga nisbatan ko'proq tuz eriydi. Agar biz 30 gradusda to'yingan eritma olsak, mana to'yingan eritmani oldik. Endi biz uni 45 gradusgacha qizdiradigan bo'lsak, unda yana tuz eriy oladigan holatga keladi. Ya'ni u to'yinmagan holatga kelib qoladi. Uni to'yintirish uchun bunga yana tuz qo'shish kerak. Agar bizda 100 gram suv bo'lganda, mana 15 gram eridi, 45 gradusda 40 gram erimadi, orasidagi farq 25 gram. Agar bizda suvning massasi 100 gram bo'lganda, yana 25 gram tuz qo'shishimiz kerak edi. Lekin bizda suvning massasi 90 gramni tashkil qilyapti. Demak, 90 gram uchun yana qancha tuz qo'shish kerak? Buni proporsiya orqali keltirib chiqarib olamiz. Ya'ni bu yerda keyingi eritmani hosil qilish uchun tuz qo'shilyapti, ya'ni tuzning massasi o'zgaryapti. Suvning massasi esa o'zgarishga uchragani yo'q. Ya'ni 90 gramligicha turibdi. Demak, 45 gradusdagi eruvchanligi 40 degan so'z bizga suvning 100 gramida tuzdan 40 gram eriydi degan ma'noni anglatadi. Bizda suvimiz 90 gram, suvimiz 90 gram. Demak, bu uchun qancha tuz ketadi degan savol. Proporsiyani amalga oshiradigan bo'lsak, 36 gram tuz kerak degan natijani olamiz. Tuz kerak. Lekin bizda 13,5 gram dastlabki tuz bor. Demak, bu yerda qancha tuz qo'shilgan? Demak, bu yerda qancha tuz qo'shilgan? Ya'ni 13,5 gram tuz bor edi dastlab, to'yintirildi, keyin qizdirib turib yana qanchadir tuz qo'shgandan keyin 36 gram tuz holatiga kelib qopdi. Demak, mana shu jarayonni oralig'ida, 22,5 gram tuz qo'shilgan bo'lyapti. 22,5 gram tuz bu qo'shilgan holatga mos kelyapti. Agar bizdan qo'shilgan tuz massasini so'raganda, biz 22,5 gram deb belgilagan bo'lar edik. Xo'p, endi olingan eritma deyapti, olingan eritma. Endi olingan eritmada nima bor endi? Olingan eritmada 90 gram suv va 36 gram tuz bor. 90 gram suv va 36 gram tuz bor. Demak, olingan eritma. Olingan eritmamizda suvdan 90 gram bor, tuzdan 36 gram bor. Endi uni 20 gradusgacha sovutadigan bo'lsak, deyapti, 27 gram tuz cho'kmaga tushgan. Ya'ni mana bu 36 dan 27 gramimiz cho'kmaga tushgan. Va qancha qolgan? 9 gram tuz qolgan. Nimaga deydigan bo'lsak, chunki harorat tushyapti 20 gradusga, eruvchanlik kamayapti. Eruvchanlik kamaygandan keyin eritmadagi ortiqcha tuzni suv erita olmay qoladi, uni cho'kmaga tushiradi. Demak, bizda 90 gram suvni erita oladigan miqdori 9 gramga mos kelyapti 20 gradus uchun. Demak, 20 gradusda 90 gram suv 9 gram tuzni erita olar ekan, 9 gram tuzni. Eruvchanlik koeffitsiyenti so'ralyapti. Eruvchanlik koeffitsiyenti 100 gram suvga nisbatan bo'lganligi uchun, agar suvimiz 100 gram bo'lganda u necha gram tuzni erita olgan bo'lardi
deb proporsiya orqali topsak, u 10 grammni tashkil qiladi. Demak, to'g'ri javob 10 gram bo'ladi. Bu yerda u A javobga mos kelyapti, demak, to'g'ri javob A. Keyingi test savolimizga o'tadigan bo'lsak, quyidagi tuzlar orasidan aralash tuzlarni tanlang. Tuzlarning sinflanishida o'rta, nordon, asosli tuzlar hamda qo'sh, aralash tuzlar farqlanadi. O'rta tuzlar bu faqatgina bir dona metal va bir xil kislota qoldig'idan tashkil topgan tuzlar. Nordon tuzlar metal kislota qoldig'idan tashqari tarkibida vodorod ionlarini ham saqlay olgan metal. Asosli tuzlarda qo'shimcha OH gidroksil guruhlar hisoblanadi. Bu o'rta nordon normal tuzlarning barchasida metal hamda kislota qoldiqlari bir xil bo'ladi. Endi qo'sh tuz hamda aralash tuz. Qo'sh tuz hamda aralash tuz. Qo'sh tuzda metal 2 xil bo'ladi. Metal 1 va metal 2 va bir dona kislota qoldig'i bo'ladi. Bir xil kislota qoldig'i, bir dona demaylik, bir xil kislota qoldig'i bo'ladi. Masalan, kaliy alyuminiy sulfat. Kaliy alyuminiy sulfat qo'sh tuzlar qatoriga kiradi. Ya'ni achchiq toshlar. Aralash tuzda esa yuqoridagi holatning teskarisi, ya'ni bir xil metal bo'ladi, lekin kislota qoldig'i 2 xil bo'ladi. Bu birinchi kislota qoldig'i, bu ikkinchi kislota qoldig'i. Bizdan aralash tuzni, ya'ni shun metali bir xil, lekin kislota qoldig'i har xil bo'lgan tuzlarni so'rayapti. Bu yerda mana xlorli OHning formulasi berilgan. Bu kalsiy xlorid hamda kalsiy gipoxlorid tuzlarining aralashgan holatdagi aralash tuz. Demak, biz birni hisobga olamiz. Bir. OH tosh, bu kalsiy karbonat. Bu o'rta tuzlar qatoriga kiradi. Malaxit. Mis 2 gidroksid ko'paytirilgan mis karbonat. Bu asosli tuzlar qatoriga kiradi. Kaustik soda, natriy gidrokarbonat. Bu nordon tuzlar qatoriga kiradi. Achchiq toshlar 5. Buni aytdik, qo'sh tuzlar qatoriga kiradi. Osh tuzi, natriy xlorid, o'rta tuz. Kriolit. Bu kristal gidratlar qatoriga kirib kriolit tuzi ham 2 xil metal, 1 xil kislota qoldig'idan tashkil topganligi uchun 2 xil metal va 1 xil kislota qoldig'i. U ham qo'sh tuzlar qatoriga kiradi. Angidrit bu oxiri D emas, T. Bu magniy sulfat tuzini beradi bizga. Magniy sulfat tuzi o'rta tuzlar qatoriga kiradi. Silvinit, kaliy xlor hamda natriy xlor. Bu ham metali 2 xil, kislota qoldig'i 1 xil. Qo'sh tuzlar qatoriga kiradi. Potash, kaliy karbonat, o'rta tuzlar qatoriga kiradi. Silvin, bu kaliy xloridning o'zi, bu ham o'rta tuzlar qatoriga kiradi. Demak, bu yerda faqatgina bir, ya'ni xlor, kalsiy xlorid va kalsiy gipoxloridlarning aralashgan holatdagi tuzi bu aralash tuzga kiradi. Demak, faqat bir. Bu yerda B javobga mos kelyapti. Demak, to'g'ri javob B bo'ladi. Bu 8-chi variantimizning birinchi qismi, ya'ni birinchi testdan 10-chi testgacha bo'lgan oraliq uchun yechimlar tahlili. Ikkinchi qismda biz 10-dan 20-gacha bo'lgan testlarni, yechimlarni sizga taqdim qilamiz. Hozircha salomat bo'ling.